O'sha Zubayrni hamma oyog'i bilan tikka turib qidirayotgan bolani otasini oldiga keldik. Aka, bolangiz topildimi, topilmadimi? Yo'q, bugun 7-kuni yo'qolganiga hozirgacha daragi yo'q. Na quruqlikda, na suvda hech qanday daragi yo'q. Bolangiz qayerda bo'lgan? Mana shu yerda bo'lgan. 26-aprel kuni kelganmiz. Mana shu yerga soat 3 ga kelib, soat 4 ga balani yo'qotyapmiz. Mana shu yerga o'tirgan bo'lgan. Bu yoqqa o'tiruvdik. Soy yaqin 20-30 metr mana ku arali. Bu yoqqa moshina 100 metr joyga onasi opasini so'zkasini olib kelgani ketgan. Balamni og'zida o'zini so'zkasi bor edi. Qarang, akajon, bolangiz topildi deb odamlar meni kommentariyamga yozyapti, telefon qilishyapti. Men majburlikda mana shu yerga keldim, o'zingiz bilan gaplashay, topilgan bo'lsa, xursand bo'lay, videoni o'chiray degan maqsadda keldim. Yo'q, kamera topilgani yo'q. Men ham o'qib o'tiraman, ko'rib o'tiraman. Bala mana 7-kuni. Men hozir 7 kundan beri ketganim yo'q. Mana shu yerga o'tiraman. Oshna og'aynilarim o'zlari kelib ketyapti. Даже uyga yotishga yuragim bo'lmayapti. Moshinda ichiga antenna bor joyga telefonimni tiqib mana shu yerga yotibman. Suvda ham, quruqlikda ham izlash ketyapti. Hamma rahmat hammaga, suvga ham, MChS odamlariga, tergovchilarga, lekin hech qanday daragi chiqmayapti, biron narsasi. Bolamni topgan, iltimos, tarqatinglar, topib olib kelgan odam bilan ayol kishimi, erkak kishimi, aka singil bo'lishga bir umrlik qasam ichaman shu narsaga. Sizlardan iltimos, shu videoni tarqatishga yordam qilinglar.